So'nggi yillarda Vengriya davlati bilan turli sohalarda bo'lgani kabi ta'lim tizimidagi hamkorlik ham rivojlanib, yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Bugun Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida ish boshlagan Vengriya-O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari rektorlari forumidan ko'zlangan maqsad ham munosabatlarni yanada mustahkamlash, yangi qo'shma dastur va loyihalar ko'lamini kengaytirishdir. Jarayonlarni kuzatayotgan hamkasbimiz Jobir Asqarov bu haqda yanada to'liqroq va batafsil ma'lumot berishga tayyorlar. Jobir, marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat. Studiya ayni paytda rektorlar forumi o'z ishini davom ettirmoqda. Forum dastlab sessiya ko'rinishida o'z ishini boshladi va undan so'ng yalpi sessiya ko'rinishida o'z ishini boshladi. Undan so'ng forum shobalarga bo'lingan holda davom etdi. Mavzular bo'yicha taqdimotlar o'tkazildi. Ayni paytda ushbu forum ishida bahs va munozaralarga boy bo'lgan savol-javoblar qismi ketmoqda. Bilasiz, Vengriya bilan O'zbekiston so'nggi 4 yilda ta'lim sohasida ham katta samarali hamkorlikni yo'lga qo'yib kelmoqda va har yili 2018 yildan buyon Vengriya tomonidan har yili 30 ta'lim grantlari ajratib kelinayotgan bo'lsa, bu yildan boshlab O'zbekistondan ushbu ta'lim grantlari 100 taga yetkazildi. Umuman Vengriya O'zbekiston ta'lim oliy ta'lim tizimi bir-biriga juda ham bir o'xshash bo'lgani uchun aynan ushbu O'zbekiston Vengriyani mana shu yo'nalishda hamkor sifatida tanlamoqda. U Vengriya markaziy Yevropada joylashgan mamlakat va u yerdagi ta'lim tizimi, bilasiz, Yevropada ham sifatli, ham arzon ta'lim dasturlari hisoblanadi. Vengriya ayniqsa tibbiyot tizimida katta yutuqlarga ega. Tibbiyot oliy ta'lim tizimi, ya'ni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti, xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti ushbu Vengriya tibbiyot ta'limini diplomlarini tan oladi va ularni bitirgan talabalar dunyoning nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan nufuzli klinikalarda ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Ayni paytda O'zbekiston biotexnologiyalar, kimyotexnologiyalar, farmatsevtika yo'nalishlarida Vengriya bilan samarali hamkorlik qilib kelmoqda. Xususan qishloq xo'jaligida ham yaxshi ta'lim, yaxshi hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Biz bilan suhbatdosh borlar, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti prorektori Tohirjon aka Sultonov. Tohirjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Forumga to'xtalsangiz, asosiy maqsad, ko'zlangan natijalar haqida. Xabaringiz bor, oxirgi yillarda O'zbekiston Vengriya oliy ta'lim masalalari o'rtasida ham ta'limiy, ham ilmiy sohadagi hamkorlik kengayib bormoqda. Jumladan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Vengriyaning Abu Dabi universiteti, Salzburg, Szeged universitetlari bilan hamkorlikni keng yo'lga qo'ygan bo'lib, hozirgi kunda Yevropa ittifoqining Erasmus Mundus Tempus loyihalari doirasida geoinformatika sohasida magistratura darajasidagi kadrlar tayyorlash, ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash masalasida keng hamkorlikda yo'lga qo'yib kelinyapti. Ushbu hamkorlik doirasida O'zbekistonda birinchi bor mana shu geoinformatika mutaxassisligi klassifikatoriga kiritildi. Shu bilan birga oliy attestatsiya komissiyasi bilan ham hamkorlikda geoinformatika sohasida doktorantura maktabi shakllantirildi. Mana shu loyihada O'zbekistonda 5 ta universitetda shu Vengriya bilan hamkorlik qilinadi. Bu yerda eng koordinator universitetlar Abu Dabi universiteti hamda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti hisoblanadi. Mana shu 3 yil davomida, o'tgan 3 yil davomida 50 nafardan ortiqroq yosh olimlar, doktorantlar, yosh o'qituvchilar Vengriya universitetlarida malakasini oshirishdi. Shu bilan birga 5 nafar yoshlarimiz Vengriya universitetining magistr darajasini oldi. Mana shu geoinformatika, geodeziya sohasida, demak, hozirgi kunda irrigatsiya institutida 2 nafar Vengriyaning professorlari onlayn, ya'ni masofadan turib darslarni berishdi, amalga oshirildi. Mana shu olib borayotgan loyiha doirasida birinchi yutuq mana 2021 yilda geoinformatika bo'yicha PhD dissertatsiyasi vengriyalik olimlar, o'zbekistonlik olimlar bilan tashkil etilgan ilmiy kengashda birinchi falsafa doktori dissertatsiyasi himoya qilindi. O'ylaymanki, mana shu bugungi o'tkazilayotgan forum nafaqat bitta qishloq xo'jaligi sohasida, farmatsevtika, boshqa tibbiyot sohalaridagi oliy ta'lim muassasalarini ham
o'zaro birlikda ishlashi hamkorligini kengaytirib, O'zbekistonni ta'lim sohasi, ilm sohasini rivojlanishiga katta imkoniyat yaratib beradi. Ma'lumotlar uchun katta rahmat. Ayni paytda forumga qisqagina tanaffus berildi, ya'ni coffee break vaqti va biz esa navbatdagi soatlarda tafsilotlar bilan bo'lishamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, ushbu forumda Vengriyadan 20 bitta va O'zbekistondan 52 yaqin oliy ta'lim muassasalari ishtirok etyapti va siz hozirgina tinglagan ma'lumotlar birgina institutga taalluqli va bugun yana ko'plab yo'nalishlarda ko'plab universitetlar o'zaro hamkorlik bitimlarini imzolashadi va ana shulardan ham biz albatta ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Studiya bizda hozircha shular, marhamat. Toshkent shahrida ish boshlagan O'zbekiston Vengriya oliy ta'lim muassasalari rektorlari forumi o'z ishini davom ettiradi. Biz navbatdagi dasturlarimizda bu haqda yana to'liqroq ma'lumot beramiz.